Quruq iqlimi, murakkab va cho'llashgan voha sharoitida toza ichimlik suvi ta'minoti azaldan dolzarb ahamiyatga ega ekani hech kimga sir emas. Atrof muhit ifloslanayotgani, ekologiya muammolarining kuchayib borayotgani, aholi orasida turli kasalliklar yosharayotgani, aholining ob-hayotga bo'lgan talabi va ehtiyoji yanada oshmoqda. Shu bois Buxoro viloyatining Shofirkon tumanida ham ko'p yildirki iste'molga yaroqli suv uzoqdan, turli manbalardan tashib kelinib, iste'mol qilinayotgani aholining tashvish va muammolarini tizimli hal qilish sa'y-harakatlariga kirishilmoqda. Hududda aynan markazlashgan suv ta'minoti tizimini joriy qilish va vodoprovodlashtirish xususida gap ketganida, joriy yil boshida tuman aholisining atigi 40% bu imkoniyatga bahramand bo'layotgani holda manzilli loyihalar natijasida bu qamrovni kengaytirishga erishilmoqda. Aytish joizki, tumanning G'ijduvon tumani bilan chegaradosh Sultonobod mahalla fuqarolari yig'inida ham umumiy qiymati 5 milliard 300 million so'mga teng loyiha smeta hujjatlari bu 4 noyabr oyidan ishlab chiqilgan. Bundan maqsad hududdagi Hasan Hoji, Sug'ur, Kulobod qishloqlaridagi jami 431 ta xonadon va ularda istiqomat qilayotgan qarib 2300 nafar aholining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini qondirishdir. Moliyalashtirilgan sarmoyaga Sultonobod suv inshooti barpo qilinib, 1000 kub metr suvni saqlash, filtrlash va uzatish rezervuari qazib tayyorlandi. Nasos agregatlari boshqa zarur uskunalar bilan jihozlangan gidroinshoot bilan birga yuqorida aytilgan 3 ta qishloq bo'ylab 17.2 km masofaga plastmas quvur yotqizilib, vodoprovod tarmog'i quduqlar o'rnatildi. Sultonobod suv uzatish inshootining tantanali ochilish tadbirida viloyat hokimi, sektorlar rahbarlari, tuman mas'ullari, mehnat faxriylari va Sultonobodlik aholi vakillari qatnashdi. Mana bugungi kunga Shofirkon tumanimizda ko'pgina ishlar amalga oshirilib kelindi. Jumladan Sultonobod mahalla fuqarolari yig'inida 5.3 milliard mablag' asosida suv uzatish inshootini qurib yakuniga yetkazdik. Dasturlar tugagan, yakunlangandan keyin 75% aholimiz toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Bu hududda ikki qishloq ko'chalari bo'ylab uzunligi 25.6 km masofadagi ichimlik suvi tarmog'ini qurish ishlari bir necha oy oldin boshlangan va shu kunlarda so'nggi montaj ishlari bormoqda. Qadimiy mamlakatimiz mustaqilligi kunlarida hududdagi 1500 dan ortiq xonadon va ularda istiqomat qilayotgan jami 7300 ga yaqin aholi ob-hayot ta'minotidan bahramand bo'ladi. Buxoro suv ta'minot korxonasidan olingan ma'lumotga binoan yuqoridagi aholi punktlari kabi ayni paytda tumanda 10 dan ortiq mahalla va qishloq aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash orqali joriy yil yakuniga qadar ob-hayot qamroviga 70% yetkazish maqsad qilingan.